Qohiradan 70 chaqirim shimolda joylashgan Mital Harun qishlog'ida ishsizlik deyarli yo'q. Buning sababchisi shinani qayta ishlovchi mashhur korxonalar. Qayta ishlashning turli bosqichlariga mo'ljallangan sexlarga har kuni tonnalab shinalar keladi. Masalan, bu yerda shinalar maxsus uskunada uzun qilib qirqiladi. Keyin ular turli maqsadlarda ishlatish uchun mayda kubik shaklida kesiladi. Shinalar alohida tarkiblarga bo'lingan, ajratib olingan simlarni metallurgiya kombinatlari olib ketadi. Mayda bo'laklarga bo'lingan shina rezinalari past sifatli mazut yoqilg'isi sifatida ishlatiladi. Hech narsa chiqitga chiqmaydi. Ishimiz ishlatilgan va ishlatilmagan shinalarni kvadrat shaklda kesishdan iborat. Bu ish avtomatlashtirilgan apparatlar va qo'l mehnati orqali amalga oshiriladi. Apparat kesadi, ishchi esa tozalash, kesish va tayyorlash bilan shug'ullanadi. Ishchilarni o'rgatishimizga kamida 2 yil ketadi. Bu yerlarda boshqa ish yo'qligi sabab korxonalar Mital Harun va qo'shni qishloqlardagi minglab odamni ish bilan ta'minlaydi. Bu imkoniyat uchun Allohga shukr. Bu ish ko'plab oilalarning asosiy daromad manbai va yoshlarga ishlash imkoniyatini beryapti. Mital Harunda sog'liqni sug'urta qildirish imkonsiz. Agar ish jarayonida baxtsiz hodisa ro'y bersa, oqibati jiddiy bo'lishi mumkin. Rezinani ajratib olishda o'tkir uskunalar ishlatiladi. Agar qo'l biroz toyib ketsa ham jiddiy jarohat olish mumkin. Natijada ishchi oilasini ta'minlash uchun daromaddan quruq qolishi mumkin. Ammo yoshlar orasida ishsizlik 30% ni tashkil qiladigan mamlakatda bu kabi yoshlar uchun foyda xavfdan ustun turadi.